Birinchi etaj, bosib yuboring. Rahmat. Yag'i jinnimisan, o'g'lim, uyalaman gapirishga. Ya jinni, ya o'rta gapirmang. Gapirsang o'zing gapir. Man lekin gapirmayman. O'g'lim, jinni! Jinniroqmisiz? Hech kim yo'q-ku. Yo'q, o'g'lim bor bu yerda. Gapir o'zing. Endi o'zing javob ber. Asabimni buzdida, o'zing javob ber endi. Man gapirmayman. Sirokina yaxshimisiz? Anti ne unaqa g'alati qaraysiz? Qanday yuryapsiz? Orqangizdan yurmayman, просто yo'lim o'sha yerda, mayli. O'tib ketsam. Ne quvlavoz? Man quylaganim yo'q lekin. Ne quvlavoz? Siz nega qochdingiz? Orqamdan yugurganingizdan keyin. Ha, man ham siz qochganingizga yugurdim, tanishim biz. Ha? Yo, tushunmadim, siz o'zi kimsiz? Manmi? Hech kimga aytmaysizmi? Ha, hech kimga? Kimga aytaman? Arvoh. Hazillashdim, odammi? Hazillashdim. Ha, behazil. Mana chimchilab ko'ring. Chimchilab ko'ring mana. Yo'qoling, jinniroq ekansiz. Nima xohlayapsiz mandan xoh? Magazinda suv olganingizni ko'rdimda. Bir qo'ltim ichi, o'g'il bola gap chanqab ketsa, bir qo'ltim ichi. Shuni aytsa bo'lmaydimi odamga o'xshab? Men xo'p, oling. Xohlasangiz yana olib beraman. A, suv yangi bo'lgandan keyin o'zingizga qoldirib. Ha, menga qolsinmi? Ha, sizga. Yo'q, yo'q, to'xtang, yana bitta iltimosim bor. Orqamdan yurmasangiz ham bo'ladi. Xohlasangiz yana suv olib beraman. Yo'q, suv emas, telefoningiz kerak. Telefoningizni berib turing. Instagramdan любой videoni skopировать qilib, mana shu yerga bitta tashlasangiz, 1 sekundda chiqarib berib ko'rasizmi? Ответить bostirib chizuvcha bilan round deb yozsangiz, без makiyaj bo'lgan holatingiz bor, buni yechimini topib qo'ydim mana. Любой videoni dumaloq qilib beradi. Galereyasizdagini ham, любой platformadigini ham. Kolonkani yaxshi ko'rsangiz, 8 konsert стоит variantli effektlari ham bor. Buni nomi Sovet Insta Bot mana. 629 mingtadan oshgani bizaniki Sovet.